har bir millatning o'rni, mustaqillik belgisi, kelajagi. Tilsiz hech bir millat to'laqonli xalq bo'la olmaydi. Usiz vatanning erki yo'q. Seni asrab ardoqlayin shirin so'zlar. Xazinangga yo'l axtaridim gurlar izlab. Ona tilim, go'zal tilim, jon tilim, har lutfida bir siri bor, xon tilim. Yil 21-oktyabrda O'zbekiston Respublikasining davlat tili haqidagi qonuni qabul qilingan. Bir yildan bizga nasib bo'lgan tilim, ming yillardan omon o'tib kelgan tilim. O'zbegimni asl o'zbek qilgan elim, tillar ichra o'zing buyuk zabon san. Ona tilim mening ikki jahon sana. 21-oktyabr O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun. Til bayrami muborak aziz vatandoshlar.